O'rtoqlarim oldiga ketyapman. Shu o'rtoqlaringiz hamlar nimaga o'rtoq bo'lyapti ekan? Hozir puling bor, yurish-turishing tuzu, mashinang bor. Nima niyatda do'st bo'lyapti? Shuni sen hisob-kitobini olasizmi, o'g'lim? Bo'pti, keyin gaplashamiz. O'g'lim, menga qaragin, qatta bo'lsang ham sog' bo'lgin, avvalam bor. Lekin do'stlaringizga yanishmagin. Mani burchim senga yaxshi yo'l ko'rsatish, yaxshi Allohni oldida men bunga javob beraman. O'rtoq, tuzingsan? Nima bo'ldi, pul topdingmi? O'rtoq, men yana 2 kun muxlatdi. Ana o'rtoq, tezda ish bo'lmasa boshqasini qidiraman. Bo'ldi, gaplashamiz o'rtoq. Ya, qabul tuzingsan? O'rtoq, yaxshimisan? Charchamayapsan? Nimaga? Shukr, rahmat. O'rtoq, iltimos bilan keluvding o'rningga. Pul berib turmasang bo'lmaydi, o'rtoq. Yonayotgan joyi. Necha pul o'tdi? Shu bo'lsa 50 berib tur. Salom alaykum. Vaalaykum assalom o'g'lim. Qayerda yuribsan? Ko'chada edim. Adatda maslahatli ish bor. O'rtog'im bilan biznes boshladi. O'shanga ozgina pul tikib turing. Xo'p, o'rtog'im bilan ishlashdan oldin bir o'zi sinovdan o'tkazganmisan? Qanaqa do'sting bo'lsan? O'zing uyerimisan shu narsaga? O'g'lim. Adam menga gaplarni jonborga o'xshaydi. Bularni bitta sinab ko'rish kerak. O'rtoq, xormi? Tuzimsan? O'rtoq, kechmisan, yaxshimisan? O'rtoq, esingda bo'lsa bir ikki marta pul berib turdim. Hozir o'zimga pul kerak bo'lib qoldi. Berib tura olasan? O'rtoq, o'zi senga pul olib yurardim-ku. Mana pul nima qilsin? Bo'ldi, o'rtoq, tushundim. Bo'ldi, o'rtoq, sog' bo'l. Ha, bola singanmi, deyman. O'rtoq, tuzimsan? Qalaysan, charchayapsanmi? Yaxshi, rahmat. Ha, kecha boladan pul so'rab yurgan ekansan? Shunaqa bo'lib qoldi, o'rtoq. Ha, yaxshi. To'g'ri aytgan biznesingga mana ham bo'sh, o'rtoq. Primomi tikishga? Lekin pulim yo'q, o'rtoq, hozir. O'rtoq, puli yo'q bolalarchi, juda ko'p. Puling bo'lmasa nima qilaman sani? Ishingni ko'ryapsanmi? Charchamang. Hali, o'rtoq, rahmat.